Bitta layk bosmasangiz bo'lmaydi. Endi qarang, solasiz, ketdi. Супер набор. Narxini oxirida aytaman. Videoni oxirigacha ko'ring, juda foydali va zo'r narsada. Olasiz, shunday olasiz. Xo'p. Qali, nima deyapti? Endi mana bunisiga bitta layk bosmasangiz bo'lmaydi. Endi qarang, solasiz, ketdi. Kirib ketadi. Har bitta xonadonga, har bitta odamga, mashinasi bor odamga почти kerak. Ochdik. Ichidagi набор ni ko'rishinglar mumkin. Qaranglar. Nimalari bor, ko'ryapsizlar, mana mashina tortishga narsalari bor. Xo'p, mashinangiz o'tirib qolsa, zaryadka qiladigani bor. Перчатка largacha mana ichidagi narsalarni ko'rishingiz mumkin. Pichog'i bor, плоский, млоский. Mana bunisiga nima deyapti? Bunisi ham borda. Qorong'ida qolib ketsangiz, bundoq yoqib qo'yib, bundoq qilib mashinani chaqirsangiz ham bo'ladi. Narxi 420 ming faqatgina bizani obunachilar uchun, lekin mana bunisiga borib вообще besh ketdim-da, borib. Borib ko'chada, любой joyda shundoq qo'yib qo'yasiz, 15-20 metrda tirs etib qilib qo'yasiz. Bunisiga qarang, zo'r yechim. Mana bu narsa, mana bu narsa. Tushundinglar? Вообще zo'r narsa. Obuna bo'linglar va videoni tagida aloqaga chiqib 420 ming so'mdan срочно qaritib qo'yinglar, bu yengillik bo'ladi.